Doniyor aka, keling, mana shu Bugatti Chironni odamlarga аварийный holati necha pul tushishini hisoblab beramiz. Bo'ldi, uka, gap yo'q. Keling, kapot, крыло va bamper necha pul tushadi odamlarga? 500 ming AQSh dollar. Buni puliga o'rtacha ikkita Gelik sotib olsangiz bo'laveradi. Ya, gap yo'q. Doniyor aka, keling, mana shu farani nimadir qilib sindirib qo'ydim deylik. Hop. Mana uchun necha pul tushadi mana shu ikkita komplekt farasi? O'rtacha BMW X6 ni puli, ya'ni 160 ming AQSh dollar. Baribir Bugatti Chiron'un balonini qachondir alishtirishim kerak. Hop. To'rtta dona baloni menga necha pulga tushadi? Uka, 80 ming AQSh dollar. Voy voy, namchi 80 ming. Nima sababdan bunaqa? Sababi, uka, dunyo bo'yicha 20 dona ishlab chiqarilgan, фур karbon bilan qoplangan, bu подарка emasda. Limited ekanda bu. Juda ham limited. Doniyor aka, shaharda Bugatti'da yurganimda kelib turib kimdir mani боковой imni olib ketib qolsa, necha pulga tushaman? Uka, 40 ming dollarga yedingiz. Bu degani Malibuni tashlab ketish kerakda sizga. Ya'ni donasi 40 ming dollar. Donasi. Ikkitasi 80 ming dollar. Eng arzimas detal mana shu necha pul turadi, гайка si? Uka, 200 dollar. Donasi. Donasi. Komplekt full to'rttasi necha pul turadi? 4 ming dollar bo'ladi. Вообще kerak emas ekan. Okey, unda Bugatti haydash. Doniyor aka, bunaqa Bugattilarni haydagandan ko'ra haydamagan tinch ekan, men olmayman, okey. Запчасть juda qimmat ekan. Uka, Bugattini haydagan odam mayda juda запчасть larga qaramaydi, e'tibor bermaydi.